Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, obunachilar, tanjonlar hisobisin. Bugun video syomkalarni yana davom ettiryapmiz. So'ragan akalar uchun maxsus video mana qo'yxona oxirlari bilan birga tayyorlanyapti. Samarqand viloyati Juma shahrining Moskovskiy perekrestka yo'lda turibmiz obunachilar. Mana bu tomonda svetoforlarimiz bor. Shuni yonida obunachilar. Mana aziz yurtdoshlar, manzilni aniq tushuntiramiz. Samarqand kelishda, o'ng tomonda joylashgan Samarqand shahridan kelishda. Bu tomon Juma shahri, Katta-o'g'lon Juma shahridan kelishda. Chap tomonda joylashgan. Hozir borib, narxlar bilan tanishib o'tamiz. Albatta, kanalga like bosib, kommentariyada fikrlarni bildiramiz. Podishkalar uchun oldindan rahmat. Video syomkalarini boshlaymiz. Boshida ko'rsatib o'tdik, endi narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum, qadrdon yurtdoshlar. Mana biz ham avvalambor ro'za ayyomlaring bilan hammalaringni. Biz ham shu vodiydan kelib ish faoliyatimizni boshladik Samarqandda. Qo'y qo'tonlarni yasashni boshladik aka. Mana mashinalarimiz ikki xonali, qo'chqonlarga mo'ljallangan. Taxtalari sasnadan 3.5li, 4li taxta qo'yilgan. Mana 1.5ga 1.5 o'rtada perekrestkasi bor. Razborka borka bo'ladi hammasi. Mana maytta chelak turadi, faqir. Satil turadi, mana maytdan ochib turib, qo'yxonani sop qo'yiladi. Bunday qilib yopiladi. Razborka qilsa ham bo'ladi. Mana unisini olib qo'ysa, o'rtasini olib qo'ysa, 3ta qo'y ham ketishi mumkin. Endi hali bolali bo'lib qolsa, bolali yo bolali qo'y chiqaman desa yo qo'chqor bo'lsa, o'rtasini yopib qo'yadi. Bularimiz ham o'shandan aka. Bularimiz ham ikki xonali, ikkita qo'chqorga mo'ljallangan. Bularimizning narxi 1 million 800 ming. Dastlabkasi ichida. Mana shu 20 kilometrgacha dastlabka qilib qo'yganmiz. Xudo xolasa yetkazib beramiz, chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Bularimiz ham shundan. Bular ham 1 million 800 ming dastlabkasi ichida qilib beriladi. Qo'llari qilib beriladi. Hozir vaqtimiz bo'lmaganligi uchun yaqin ish faoliyatimiz boshladik, shuning uchun qo'lni xudo xolasa qilib beramiz. Qo'llari sasnadan. Bularimiz bo'lsa 3 metrga 1.5. 3ta bu tarafiga qo'y ketadi, 3ta nar tarafiga qo'y ketadi. Bularimiz ham razborka borka bo'ladi, pollari bo'ladi. Pollari uloqsiz, sasnadan. Bularimizning narxi 3.5 million. Dastlabkasi ichida bu ham. Kelishilgan holatda. Hamma zakazga qarab qilib berilaveradi. Buni ham o'rtasi olinadi, o'rtasi olinsa obshiy bo'ladi. Bunga 7ta 8ta qo'y ketaveradi. O'zi 6talik mo'ljallangan katta. 3ta aqa, 3ta baqa. Materiallarimiz baquvvat, xudo xolasa yaxshi. Bularimiz 4ta qo'yga mo'ljallangan. Bularimiz ham xuddi shularni nimasidan sal kichkinorog'i. 4ta obshiy katta qo'y ketadi. Bunimiz 2ga 1.5. Razmeri 2ga 1.5. Obshiy qo'y. Bularimiz ham razborka borka bo'ladi. Bularimiz kattaroq, 8ta qo'yga mo'ljallangan. Bularni ham taxtasi bo'ladi, taxtasi uloqsiz, sasnadan. Bunimizga 4.5 million bu. 4.5 million. Bu ham mana. Mana. 4ta qo'y bemalol kirib maytda suv ichadigan joyi, maytda xashak-xushak yeydigan joyi. Balki satil qo'yib qo'yiladi. O'rtasini olib qo'ysa, bunga 10ta qo'y ketaveradi. Uklonlarni qilib qo'yilgan, xudo xolasa shipir qilinsa, shipirga ham mo'ljallab qo'yilgan. Bularimiz 4ga 1.5. Uzunligi 4, yoni 1.5. Bu ham razborka borka bo'ladi. Bir olib mana ko'rsatib ham qo'yaveraman. Mana shunday qilib olib
o'rtadagini ham olib, mana yoni ham olinadi. Splashnoy, mutarapiya, mutarapiya ham olinadi. Taklab bo'lsa bo'laveradi. Hali sig'maydigan joyga taklab turib kirilsa bo'laveradi. Mana. Keyin bunday qilib terib qo'yilaveradi. Mana. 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 Bularimiz ham 2-4 ta qo'yga mo'ljallangan. Mana yasash jarayoni, mana materialimiz baquvvat, qotdi mana. Kanta derdim, materialidan, taylari ham mana firma bo'lingan. U baquvvatligi yaxshi. Mana mana kraska, naytda, naytda yasaymiz tonni, sharoitlarimiz yetarli, Xudoga shukr. Razmer qana razmerga zakaz berishsa, zakaz qilib beramiz, Xudo xolasa qo'ldan kelganicha. Mana kraskalar sepilyapti. Mana o'zi kraska bo'lgan, kraskani ustiga mana kraska sepilyapti. Zaylamaydi, Xudo xolasa, ancha yilga xizmat qilib beradi. Kim mana hamma yo'g'i baquvvat bo'lgan. Bularimiz ham o'sha uchar mana bularimiz 3 metrga 1.5. Bunga ham 6 ta qo'y ketadi. Bularimiz o'sha 6 ta qo'yga mo'ljallangan 3 ga 1.5. Bunga ham 6 ta qo'y ketadi. Har turdagi o'sha har xil qo'yxonalar zakazga qarab qilib berilaveradi, Xudo xolasa. Bularimiz ham o'sha firma bo'lgan, tay baquvvat hamma yo'g'i. Mana 75 ga qo'yilgan nimasi. Xaridor necha metrlik xohlasa, yasab beraverasiz. Xuddi necha metrlik xohlasa, 6 metrlik deydimi, 10 taga zakaz tushadimi? Bora qilib berish kerakmi? Hammasini qilib beraveramiz, Xudo xolasa. Qo'ldan kelganicha hamma yo'lda qilib beramiz. Tevasiga shipirli desa, shipirli qilib beramiz. Shu. Mana shu 4 metrga zakaz tushgan. Mana shunga. Hozir 2-2 ta qilib tushadigan qilib berilgan. Addenniya deni. 2 ta qo'yga, 2 ta qo'yga, 2 ta qo'yga. Shu hozir 4 metrga, 4 metrga 1.5 bu 6 ta qo'y ketadi. Faqat 2-2 ta ketiladi xolos. 2-2 ta. Oxiri addenni suv ichadigan joy addenni hamma yo'q addenni. Faqat qo'chqor boqqani bitta zakaz beruvdi, o'shani boshladik, Xudo xolasa. Mana aziz obunachilar, barcha ma'lumotlarni oldik, kelishilgan narxda yasab beradi. Albatta Ilyar o'z kanalidan ko'rib murojaat qilyapman desangiz, ancha skidka bonuslar bor, dastavdalar bor aziz obunachilar. Xudo xolasa, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqasiz, chetda turib Telegram, WhatsApp orqali chiqsangiz ham bo'ladi, mana shu nomerlarga ulangan. Zakaz qilsangiz, dastavkalar uyingizga chiroyli qilib olib beriladi. Manzilda aytib o'tdik. 18 mart sanamiz 2024-yil. Like bosib, kommentariyada fikrlarni bildiramiz, podishkada bo'lamiz obunachilar. Barchalaringizga kattakon rahmat, e'tiborlaringiz uchun. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.